Assalomu alaykum. Bilmas bilar YouTube kanalimizning aziz hurmatli obunachilari. Kanalda yangilar bo'lsa, obuna bo'lib, like bosib, kommentariy yozib qo'llab qo'yamiz. Xullas, mana jonli efir va bugun biz jonli efirimizda kallamiz qanchalik ishlashini birgalikda tekshirib olamiz. Hozircha efirda odam yo'q va efir davomida qiziqarli savol-javoblar bo'ladi. Xullas, maza qilib hordiq olamiz degan umiddaman. Bu efir juda ko'p vaqtdan beri qilinmayotgan edi. Bugun shu efirni qilishga niyat qildim va nihoyat Ziyod O'rinboyev, yaxshimisiz? Salom. Ziyod, qalaysiz? Umida, To'ychiyeva, salom. Va alaykum assalom. Barcha salom do'stlar. Kayfiyatlar qalay? Qarang, ko'p videolar chiqaring. Xo'p, Ziyodbek. Albatta ko'p video chiqaramiz do'stlar. Sizlar qo'llab tursanglar, podpishka qilib, like bosib, kommentariy yozib tarqatib tursanglar videolarni, kunda video chiqaramiz, xudo xohlasa. Zo'r videolarni. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Shahodatxon Odilova, qalaysiz? Jansaya. Assalomu alaykumlar. Va alaykum assalom. Zillolla. Sizni testlaringiz har doim o'xshaydi. Ha, o'xshaydi. Shahlo, assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Qarang, sizga savolim bor edi. Xo'p, bering savolingizni, Ziyod. Sizga omad, rahmat. Xullas, do'stlar, bugun kayfiyatni ko'taramiz. Videoni temasida o'qiganlaringizdek, bugun kallamiz qanchalik ishlashini tekshiramiz. Albatta, savol-javoblar orqali. Yaxshi aka. Shahodatxon, yaxshi emas, ajoyib bo'sh kerak, cho'tki bo'sh kerak. Voy, mushni bo'sh kerak kayfiyat. Yaxshi degan kayfiyat bo'lmaydi u. Begim, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mahliyo, assalomu alaykum. Va alaykum Shahzod, salom. Va alaykum. Tezroq savol bering. Xo'p, biroz odam yig'ilsin. Xatiya bu 50 ta, 30 ta, 20 ta odam kirsin. Sizning videolaringiz juda qiziqarli. Rahmat. Jansaya. Umida. Qizlar yaxshi ko'rib qolish uchun nima qilaylik? İvi, Umida, o'zingiz qiz bola emasmisiz? Shahlo jonli efir uchun rahmat. Rahmat sizga ham, Shahlo jonli efirimizga kirganingiz uchun. Ixlos bek, salom, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. O'zingiz qandaysiz? Men yaxshi. Qilichdek va nayzadek bo'ling. Qilich ham gapmi? Qilich, men bunaqa nayza buncha bo'ladi. Salom. Va alaykum assalom. Manija. Salohiddin, assalomu alaykum. Islomiy ismli testlar bormi ekan aka? Bo'lsa qo'ying. Xo'p. Video qilib qo'yishga harakat qilaman. Bu kommentariyani ham inobatga olaman. Salohiddin, xudo xohlasa shunaqa videolar ham chiqaramiz. Nigina yo'ldosh, assalomu alaykum. Tinch omonmisiz? Juda yaxshi, sog'lig'ingiz yaxshimi? Va alaykum assalom, Nigina, o'zingiz yaxshimisiz? Men chotkiman. Yo'q, bo'laman. Umida To'ychiyeva, unda nimaga Nikis qiz bolani Niki? Xo'p, o'zingiz qayerdansiz? Men Xorazmdan. Qachon boshlaysiz? Boshlaymiz, odam biroz yig'ilsin. Hali 3 daqiqa bo'lmadi. Efir boshlangani, odam biroz qo'shilsin. Bir 20-30 daqiqa maza qilib gaplashib, xol-ahvol so'rab qo'yaylik. Bir-birimizni sog'inganmiz, aziz obunachilar. Qaysarcha, meni singlim keldi mana. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Ko'paydik-ku, boshlayvering efirni. Xo'p, efir boshlandi. Xayrli kech barchaga. Barchaga xayrli kech, Mohira. Ishlaringizga omad, ko'proq video chiqaring iltimos. Xo'p, Jansaya. Videolarga like bosib, kommentariy yozib aktiv bo'lib tursanglar, do'stlar, kunda video chiqaraman. Xudo xohlasa 2 ta, 3 ta video chiqaraman. Tilim aylanmay qolyapti mana. Mani ismim Shahlo emas, Sevinch, faqat onam telga o'chilgan. Ha. Xo'p, Sevinch. Qayerdasiz mabodo, Xorazmdan emasmisiz? Xorazmdanman, do'stlar. Asadbek, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Samandar, assalomu alaykum. Biz savolni kutib turibmiz. Xo'p, savol javob bering. Xo'p, men ham Xorazmdanman. Xo'p, Ixlosbek. Xorazmda nima gaplar? Xorazmda sovuq, tuman ko'cha. Ertalab quyosh chiqyapti, kechqurun quyosh botib qolyapti. Shunaqa bo'lyapti Xorazmda. Chota, boshqa joylarni bilmadim. Videodan oldidan aytib yuring, shoshilib qolmaylik. Xo'p, Xorazmni qayerdansiz? Urganchdan. Savolimga javob kutyapman. Begim, hayotim. Qanaqa savol berdingiz? O'qiy olmasdan qolgan bo'lsam, uzr. Videoni qayerdan olasiz? Videonimi? Endi unisi sir.
Ha, birinchi marta kelishim shunaqa qiziq bo'lyapti. Xo'p, qareylar do'stlar, 20 ta odam bo'ldi. Bizga shu maza qilib savol-javob o'yini o'ynashimizga 20 ta odam yetib ortsa kerak, menimcha. Shunday ekan, savol-javoblarimizni boshlaymiz va bu yerda hozir sizlarga 14 ta savol-javob beriladi. 14 ta savolga qanchalik javob berishingizga qarab miyangiz qanchalik ishlashini bilib olishingiz mumkin. Ya'ni kallangiz qanchalik ishlashini bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Qiziqarli savollar javoblari biroz qiyinroq bo'lishi mumkin. Nu kallasi ishlagan odam topadi. Qanaqa efir bu? Men ham Xorazmdanman, siz ham Xorazmdanmisiz? Ovo, ovo, Shahlo Xorazmdanman shu. Aka, videoni qanday montaj qilasiz? Asadbek, videoni oddiy montaj qilaman. Premiere Pro, After Effects, Filmora, Movavi, hammasini bilaman. Vegas, yana nima bor? Xullas hammasini bilaman gapni ochig'i. Sevgi deb nimaga aytiladi? Sevgi deb sevgi deb birinchi sizga yoqadigan biror bir nima deydi? Insonga aytilishi mumkin. Yo bo'lmasa biror bir narsaga, yo Allohga aytilishi mumkin. Sevgi, Allohga bo'lgan sevgi, ota-onaga bo'lgan sevgi. Sevgi shu narsa u, hamma biladigan sevgi. Nima qilamiz uni? U Alisher Navoiylarni zamonidan shu narsani muhokama qilib kelishyapti. Bizdan keyin ham muhokama qilishadi o'sha sevgi temasini. Telegramda bormisiz? Borman, borman Telegramda. Navdab turibdi, aytaveringlar. Salom hammaga. Ha ha ha, katta rahmat Abdushi, hurmatdasiz. Xo'p, xo'p. Allohga. Ha, siz psixologmisiz? Ha, men YouTube'da psixologman, lekin hayotda psixolog emasman. O'zimga bitta psixolog kerak hayotda. Xullas, do'stlar, plusni bosamiz. Agar kim tayyor bo'lsa, plusni bossin, savol-javob o'yiniga o'tamiz. Xo'sh, aktivlikni oshirish uchun hozir plus yozamiz har bitta odam. Telegramdan qanday topamiz? Telegramdan topish uchun Telegramga kirib, bilmas, bilar deb yozsanglar, o'zi meni Telegram kanalim chiqib keladi. Telegram guruhimiz ham bor, u yerda obunachilar bor. Kunda zo'r-zo'r temalar bo'yicha u yerda suhbatlashamiz. Xullas, u yer ham zo'r, Telegram ham. Nima bo'lyapti? Savol-javob o'yini bo'lyapti. Xo'p, hamma tayyor ekan, do'stlar. Boshladim. 14 ta savol, eslatib o'taman. 14 ta savolni nechtasiga javob bera olasizlar? Kallangizni ishlashi aynan shunga bog'liq bo'ladi. Men bitta qiz sevib qoldim, sevgisini qabul qilayman. Yaxshi qiz bo'lsa qabul qilib tashlang, uyiga odamlaringizni yuboring, uyingizdagilarni yuboring. Upalak ishtak to'y qilingda maza qilib yashang, xullas. Ketdi, birinchi savol. Diqqat bilan eshitamiz do'stlar. Xullas, bilmas bilarda birinchi savol. Qaysi to'pni yerga ursa tepaga sakramaydi? Qaysi to'pni yerga ursa tepaga sakramaydi? Video opisaniyasida Telegram kanalimizni, mana shu jonli efirni opisaniyasida Telegram kanalimizni manzili bor. Donat qilish uchun manzil bor, keyin Telegram kanalni manzili bor. Shunga bosib o'tib qo'ysa bo'ladi. Yo'q, 12 yoshman u. Unda quloqini tishlab qo'ying. Shunda erta bir kun quloqi tishlangan bo'lib yuradi. Bilyard topi, yo, bilyard topi sakraydi, tennis topi ham sakraydi. Teshik top, yo, u ham sakraydi. Yoriq top, yo'q, sakraydi. Regbi topi, tennis topi, yorilgan top, sharik, havosi yo'q. Yo'q. Sharmi yoki? Yo'q. Xullas, qaraymiz, diqqat bilan eshitamiz. Qanaqa topni yerga ursa, osmonga sapchimaydi. Umuman sapchimaydi. Mana shuncha ham sapchimaydi o'sha top yerga urilsa. Qaysi top? Gandbol topi, yorilgan top, tosh top. Pisaygan top, yorilgan top yo'q. Qaraylar, bu oddiy savol bo'lganda men buni sizlarga bermasdim. Va hozir bu savolga javob topa olishimiz kallamiz ishlaydimi, yo'qmi shuni belgilab beradi. Xo'sh. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Nur qiz, qalaysiz? Qilichday bo'lib yuribmisiz? Yorilgan yo'q. Rasmdagi. Yo'q, rasmdagi emas. Haqiqiy hayotdagi top, hayotdagi ko'ptok. Lekin shunaqa top bor, yerga urilsa osmonga sapchimaydi. Xo'sh, variantlar bermaysizmi? Yo, variantlar bermayman. Chunki u beriladigan variant ham yo'qda, u javob juda oddiy-da u. Vashi, mash 5 sinf, yo, 5 yashar bola ham topadi uni. Salafanmi? Yo, yo, temir top. Yo. Og'ir top. Yo, yo, boshqa joydan
tishlasam-chi, yo boshqa joydan tishlasangiz sizni axloq tuzatish bo'linmasiga olib ketishlari mumkin, shuning uchun hozircha quloqdan tishlab qo'ya qoling. Unda men bilmas ekanman. Salom, va alaykum assalom, Sarvar, qalaysiz? Komila, patinka. E, patinka qayerdan keldi? Telefondagi o'yindagimi? Yo, u ham sakraydi. Tarvuz desa bo'ladimi? Yo'q. O'yinchoq yo'q. Kosmosdan tushgan tosh. Yo, ko'p to'kmas u. Rahmat. Oktey, ottey. Ha, ottey bo'lib yuring har doim. Yerda turgan top, otilgan top, futbol topi, charchamang. O'zingiz ham charchamang. Xo'p. Bowling topi yo'q, do'stlar. Karela. Shunaqa bir top bor. Uni yerga ursanglar, osmonga sapchimaydi, lekin o'sha topni barchamiz ushab ko'rganmiz. Barchamiz o'sha topni ko'rganmiz. Yerga urib ham ko'rganmiz o'sha topni. Lekin u sakramagan hech qachon. Hamma qilib ko'rgan o'sha narsani. Ana, yaqinlashtirib berdim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, Mahliyoxon, qalaysiz? Shahlo. Köpik pufak yok. U köpik pufak köptök. Topka kirmiydi. Bopta oka. Hali kirama. Hop. Assalamu alaikum Munira. Va alaikum assalam. Paxtali top. Azamjon, karang. Paxtali topam ma'lum bir santimetr bo'lsa ham sakraydi. Lekin siz savolni javobiga yaqin keldingiz. Azamjon. Javobni ayting. Baribir hamma jinicha javob beryapti. Yo, topiladi savolni javobi. Miyani ishlatish kerak. Kallani. Tosh. Yong'oq. Yok. Basketbol topu mu? Yok. Xullas dostlar, men işlerim kalyapti şekilde kalıp kalyapti. Netim işlemek. Yo, mende internet çok ki. Mende internet Elon Musk'niki. Katmaydı yani. Pufak. Yok. Karela. Dikkat bilen işlemiz. Yine hem yakınlaştırıp beraman. Oşa top fakat kışta boladı. Oziz aytin. Ağır top yok. Suge tüşken top yok. Oşa top fakat kışta boladı. Xo'sh, nima? Sharik top yo'q. Damlagan top yo'q. Hali bu birinchi savol, yana 13 ta savol bor. Kor, kor, kortaka, ana Ixlosbek birinchi bo'lib topdi. Endi birinchi bo'lib kim topmadi bilmadim-u. Xullas Ixlosbek, Zilola, Asadbek, Sevara, Sarvar, men, sen, xullas kor. Ana. Javobini ham topdik do'stlar. Qordan yasalgan ko'ptok yerga urilganda sakramas ekan. Ana bilib oldik. Xullas, ana birinchi savolga javobni va nihoyat yordamim bilan topdinglar. Endi ikkinchi savolga o'tamiz. Barcha to'g'ri javobni topganlarni tabriklab qo'yamiz. Shapaloqlar. Xullas. Malatsi. Endi ikkinchi savolga o'taman. Sakraydi-yu, Shahzod. Qanaqa qilib sakrash mumkin? Qordan yasalgan ko'ptok yerga urilsa, u parcha-parcha bo'lib ketadi. Haligi parcha-parcha bo'lib ketadi dedi-yu, ana bir kinodami, nimada bor edi. Qor ekan-ku, Xudoga shukr. Rahmat, sovg'a qani? Sovg'a bu sizning miyangizning yaxshi ishlashini men tekshirib beryapman shu sizga sovg'a. Sovg'a yo'qmi? Yo, sovg'a yo'q. Miyangizning ishlashini tekshiryapmiz u, shu sizga sovg'a. Men birinchi bo'ldim-ku. Ha, Zilola birinchi bo'ldi. Zilolaga shapaloqlar. İkinci savolga o'tamiz do'stlar. Diqqat, bilmas bilarda ikkinchi savol. Qushlar nima uchun janubga qarab uchadi? Xo'sh, qushlar nima uchun janubga qarab uchadi? İkinci savol. Qushlar nima uchun janubga qarab uchadi qilib. Xo'sh, kim topadi buni javobini? Xo'sh, kim topadi? Issiqqa ketadi? Yo'q. Sovuq bo'lgan. Yo, u sovuq bo'lgani uchun uchadi, to'g'ri, lekin u odatiy narsa. Nima uchun uchadi? Janubga, shimol, yo, endi shimol emas. Sharqqa uchishi ham mumkin, u sharqda ham issiq bo'ladi, masalan. I g'arbga ham uchishi mumkin. Sharqdan g'arbga yoki janubga. Yo, uchadi. Nimaga uchadi shu? Qish kelganda sovuq havoda. Yo'q, sababi janub issiq bo'lsa kerak. Yo, janubga qarab yura olmagani uchun mana Zarina topdi. Janubga qarab yura olmagani uchun uchadi. Qushlar nimaga janubga uchadi? Chunki ular janubga qarab yura olmaydi.
qilib bizga o'xshab. Zarinani tabriklayman. Do'stlar, Zarinani kallasi yaxshi ishlar ekan biznikiga nisbatan. Zarinadan keyin ham oldin ham hech kim topa olmadi. Zarinaga malades. Men 3-chi savolga o'taman. 3-chi savolga o'taman, diqqat qilamiz. Zarinaga haligi nima? Malades deb yozib qo'yamiz. Qarsaklar chalib qo'yamiz Zarinaga. Hech kimning kallasiga kelmagan javobni aytdi lekin. 3-chi savol, diqqat bilan eshitamiz. Bilmas bilarda 3-chi savol. Boshi, dumi, tuyog'i otga o'xshaydigan narsa nima? Boshi, dumi, tuyog'i otga o'xshaydi. Nima u? Xo'sh, boshi, dumi, tuyog'i otga o'xshaydi. Bu narsa nima? Eşek. Yo'q, eşek emas. Qo'g'irchoq. Yo'q, ot. Yo'q, eşek. Yo'q, eşek, tuya, it, eşek, eşek. Yo'q. Otni bolasi Doston topdi. Ikkinchi Asadbek topdi. To'ppa-to'ri. Otni bolasi, ya'ni toychoq. Boshi dumi tuyog'i otga o'xshaydi. Bu nima? Bu otni bolasi toychoq. Ana. Tabriklaymiz to'g'ri javobni topganlarni va to'g'ri javobni kim topgandi? Doston bilan Asadbekni tabriklab qo'yamiz. To'g'ri javobni topgan uchun unga shapaloqlar. Malatsi. 4-chi savolga o'tamiz, do'stlar. Qarayla. O'ta jiddiy, o'ta mantiqiy savol. Diqqat bilan eshitamiz. Bola, ya'ni yangi tug'ilgan chaqaloq bola bir yoshga to'lsa nima bo'ladi? Xo'sh, kim topadi? Bola, ya'ni chaqaloq, yangi tug'ilgan chaqaloq bola bir yoshga to'lsa nima bo'ladi? Kim topadi? Kim topadi? Kim topadi? Kim topadi? Xo'sh. Katta bo'ladi. Yo'q, shunaqa ham katta bo'lyapti. Lekin unaqa emas javobi. Yura boshlaydi. Yo'q. Tug'ilgan kuni bo'ladi. Munira biroz yaqin keldingiz. Yuradi. Yo'q. 1 yosh bo'ladi. Yo'q. Katta bo'ladi. Yo'q. Odam bo'ladi. Hech narsa. 1 yosh. Odam bo'ladi. Bola. Umri 1 yoshga qisqaradi. Tug'ilgan kuni 1 yoshga. 1 yosh. Karela, savolni yana bir marta qaytaraman. Bola 1 yoshga to'lsa nima bo'ladi? To'g'ri javobga yaqin, 1 yoshga to'ladi degan javob to'g'ri javobga yaqin, lekin to'g'ri javob emas. Sochini oladi. Ha, yo'q, yosh to'yi bo'ladi. Yo'q. Xo'sh, go'dak bo'ladi, tishi chiqadi, 1 yosh bola bo'ladi. Yo'q. 1 yosh bo'ladi degan javob yaqinroq to'g'ri javobga, lekin to'g'ri javob emas. Sutdan iradi. Yo'q, sutdan. Unaqa emas. Sutni menimcha 1 yoshmi, 2 yoshmi, 3 yoshmi efir qotyaptimi? Ana joyiga tushdi efir. Xo'sh. Asadbek to'g'ri javob topdi. Biz esa 4-chi savolga o'tamiz. Karela, diqqat bilan eshitamiz. Miyamizni bor quloğimizni bor kuchi bilan eshitamiz savolni. Chekish nimani qisqartiradi? Chekish nimani qisqartiradi? Xo'sh, kim topadi javobini? Javobini kim topadi? Javobini kim topadi? Davay, davay o'ylanamiz, yozamiz do'stlar. Chekish nimani qisqartiradi? Umrni emas. Juda tez qisqartiradi, lekin umrni emas, umrni sekin-sekin qisqartiradi. Sigaretni to'ppa-to'ri, musiqa topdi, musiqa deb akkaunt egasi yozib qo'yibdi mana. Keyin Ahrorjon topdi. Malades. Shapaloqlar deydi-yu. Chekish sigaretni qisqartiradi.
keyin ko'p chekursa odam numrini ham qisqartiradi. Xullas, tabriklaymiz to'g'ri javobni topganlarni. Keyingi savol. Diqqat bilan eshitamiz. Yana mantiqli savol. Karela. Yerga tushmasdan sinadigan narsa nima? Yerga tushmasdan sinadigan narsa nima? Xo'sh, kim topadi? Kim topadi? Kim topadi? Aqlni zaiflashtiradi. Suv, o'tgani nur, nur, ko'ngil, toppa-to'ri. Mirsulton va Munisa, keyin Zarina topdi. Keyin Nafisa topdi. Endi qalb bilan ko'ngil ikkisi bir narsa pashti menimcha. Yerga tushmasdan sinadigan narsa bu ko'ngil, ya'ni qalb. To'g'ri javobni topganlarni tabriklaymiz. Doston Safarov ham topdi mana. Duh debdi Nikosh Orazboyeva. Duh sim, duh ham sinadi lekin bunda olib qaraganda. Nurqiz topdi, keyin Shahlo topdi. Keyin Feruza Bonu topdi. Malades, to'g'ri javobni topganlar. Kallalaringiz yaxshi ishlashidan dalolat bu. Endi kalla desam qopol chiqyapti. Nima qilamiz? Shu gapni aytkim kelyapti deydi-yu. Davom etamiz. Hammamiz maktabda o'qiganmiz. Daje oramizda maktabda o'qiyotganlar ham bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Shu maktabda o'qigan davrimiz va hozir maktabda o'qiyotgan davrimizdan kelib chiqqan holda savolga javob izlaymiz. Savolni eshitamiz. Hech kimga ko'rinmay sinfdan tashqariga chiqa oladigan narsa nima? Hech kimga ko'rinmay sinf xonadan tashqariga chiqa oladigan narsa nima? Xo'sh, kim topadi? Kim topadi? Davay, davay, o'ylanamiz, o'ylanamiz, kallani ishlatamiz do'stlar. Kallani charxlaydigan vaqt keldi. Gap, havo, yo'q. Ovoz, ovoz yaqinroq. Javob, to'g'ri javobga yaqinroq. Xayol, ovoz, popka, havo, chang, yo'q. Bilim, ruchka, havo, saqich, yo'q. Bilim, ovoz. Ovoz degan javob yaqin to'g'ri javobga, lekin to'g'ri javob emas. Mel. Mel o'qituvchi otgan payti haligi bo'r eshikdan chiqib ketib hech kimga bilinmasdan. Shovqin toppa-to'ri, kim topdi birinchi? Mana. O'tkazib yubordim, kim topganini ko'rmasdan qoldim. Hozir mana shovqin deb yozdi kimdir? Tovush. Qog'oz, pashsha. Shohjahon topdi birinchi bo'lib. Shohjahonga to o'ynaydigan zakovatchilarga gap yo'q. Shovqin hech kimga bilmasdan sinfxonadan chiqadigan narsa bu shovqin edi do'stlar. Tabriklaymiz Shohjahonni. Shohruh topdi keyin mana, Shahlo topdi. O'z bitta odam topsa ketidan hamma topadi, aslida sekin. Keyingi savolga o'tamiz. Diqqat bilan eshitamiz. Sichqonni doim quvib yuradigan narsa nima? Sichqonni doim quvib yuradigan narsa nima? Xo'sh. Sichqonni doim quvib yuradigan narsa nima? Kim topadi shuni? Mushuk, dumi, Zarina topdi. Gap yo'q. Zarinaga qarsaklar. Sichqonni doim quvib yuradigan narsa bu uning dumi. Izdan Asadbek topdi. Xullas, izdan hamma topib tashadiki. Birinchi bo'lib Zarina topdi. Gap yo'q. Do'stlar, 50 ta odam efirda. Malades. 50 ta like'ni bosamiz do'stlar. Like'ni sinib ketguncha, ekran sinib ketguncha bosamiz. Kimning ekran sinib ketsa, o'zimni yangi telefon beraman. Gap yo'q. Bosamiz lekin like'ni. Xo'sh. Davom etamizmi? Yoqyaptimi? Dumi, toppa-to'ri. Keyin do'stlar, bizni Telegram kanalga o'tmoqchi bo'lsanglar, bilmas bilarni Telegram kanalga o'tishni istaganlar bo'lsa, shundoq mana shu videoni opisaniyasiga bir marta bossanglar, Telegram kanali manzili turibdi shu yerda. Ustiga
Telegram'ımızga o'tishi o'tasizlar. Obuna qilishingiz mumkin Telegram'ga ham. Keyin agar ja qiyin bo'lsa, Telegram'ga kirib, shunday bilmas bilar deb qidirsangiz, chiqadi kanal. Kirib obuna bo'lib qo'yish mumkin. Davom etamiz. Tasavvur qilamiz, shisha. Mana shunaqa shisha turibdi. O'sha shishani sindirmasdan ichiga kira oladigan narsa nima? U shishani og'zi yopiq. Shu shishani sindirmasdan ichiga kira oladigan narsa nima? Aka har kuni premium efir qilasmi? Har kuni qila olmayman. Sababi men har kuni premium efir qilsam, sizlar nima deydi? Sizlarga yoqmay qolishi mumkin. Shuning uchun haftada bir marta 10 kunda bir marta efir qilishga harakat qilaman. Kunda haligi osh pishaversa yoqmay qoladi-yu shunaqa. Havo, nur, toppa to'ri. Nur degan javob to'g'ri. Birinchi bob kim yozdi shu nurni? Ko'rmasdan qopmanda. Xo'sh. Nur. Havo, suv, nazar, par, havo, hayot. Muzika birinchi bo'lib yozibdi. Gap yo'q. Nur degan javob to'g'ri do'stlar. Shishani sindirmasdan ichiga kira oladigan narsa bu nur edi. Davom etamiz. Karela do'stlar. U narsa sizni ko'z oldingizda bo'ladi, lekin ko'ra olmaysiz. U nima? Kalla ishlamayapti-ku. Muzika yozdi toppa to'g'ri. Xullas do'stlar, savolni qaytaraman. U narsa sizni ko'zingiz oldida bo'ladi, lekin siz uni ko'ra olmaysiz. Bu nima? Xo'sh, kim topadi? Tarakan, xayol, dum, kiprik. Bulut, chang, nur, burun toppa to'g'ri. Mana, burun. Burun javobi toppa to'g'ri. Birinchi bo'lib kim topdi shuni? Hozir topamiz. Teacher Sobirov topdi. Ko'z oldimizda bo'lib, uni ko'ra olmaymiz. Bu burun, lekin bitta joyi bor. Mani burnim o'zimga ko'rinadi. O'zimga ko'rinadi burnim. Bu uzunligidanmi bilmadim, yo beo'xshovligidanmi. Xullas burun deb javob yozgan barchaning kallasi yaxshi ishlaydi do'stlar. Davom etamiz. Karela. Tasavvur qilamiz. 3 xotin, 1 erkak. Bitta mashinada yo'lga chiqyapti. Mashinani kim haydaydi? Men ko'raman. Xullas hamma burnini ko'rar ekan menga o'xshab, faqat menmikan deb o'ylagandim. Mana ko'rinadi burnim. Sovg'asi qani? Sovg'asi, xudo xohlasa, 2ta yakshanba bir kunda keladi-yu, o'shanda beramiz. Meni ham burnim ko'rinadi o'zimga. Ha? Menimcha hamma burni ko'rinadi. Faqat meni kim ekan unutma. Erkak. Pravasi bor. Sardor Aliyev. Gap yo'q. Kallangiz bor u Einsteinni kallasidan ham zo'r ishlar ekan. Sardor to'g'ri javob topdi. Malades deb qo'yamiz do'stlar. Shapaloqlar. 3 xotin, 1 erkak yo'lga tushsa, mashinani kim haydaydi? Huquqi bor, ya'ni pravasi bor, haydashga pravasi bor odam haydaydi albatta. Keyingi savol. Balkim buni javobini kimdir bilar, balkim kimdir bilmas. Shunda ham berib ko'ramiz. Tarvuzni vatani qayer? Salom, Saida Umarova, qalaysiz? Men bez prava haydayman. Bad boy, bu yomon bez prava haydasiz. Cho'ntakka zarar, yana odamlarning hayotiga ham zarar. Ne eshitmay qoldim, uzr. Eshitmay qolgan bo'lsangiz javob aytildi. Siz psixologga o'xshaysizmi? O'qiysizmi? Ha, o'qiyman. Koreya, bilmasam. Yer, Amerika. Yo'q. Amerika emas, qarshi Xitoy, uzib Xorazm. Xorazm. Tarvuzning vatani Xorazm. Chalish bozorida do'lib yotibdi Xorazmni tarvuzlar. Sotilmay o'tibdilar. Xorazm. O'zbekiston, Xitoy, yer. Xorazm, Xitoy, Astraxan. Qayoq? Bilaman. O'zbekiston, O'rta Osiyo. Afrika. Motivatsiya to'g'ri javob berdi. Izidan Saida to'g'ri javob berdi.
Keyin teacher Sobirov to'g'ri javob berdi. Afrika. Tarvuzning vatani Afrika ekan, do'stlar. Biz sevib yeydigan tarvuzning vatani Afrika ekan. Va bizda oxirgi savol. Oxirgi savol. Kim nonni toshdan oladi? Kim nonni toshdan oladi? Nukusdan salom. Nukusga ham salom. Qalaysizlar? Psixologiyada o'qiysizmi? Yo'q, men ham psixologiyada o'qiyman Toshkentda. Yo'q, men psixologiyada o'qimayman. Prosta psixologik kitoblarni o'qishni yaxshi ko'raman. Bog'bon ishchi ma'nosiz savol bo'ldi-yu. Tegirmon toshidan, tegirmon odam, tegirmonchi ishlaydiganlar, dehqon. Yo'q. Kim nonni toshdan oladi? Tegirmonchi, yo'q. Tegirmonchi emas. Mana shu savolni haykaltarosh Shahrux Atoyev Axatov. Shahrux Axatov topdi, haykaltarosh. Kim nonni toshdan oladi? Ya'ni haykaltarosh. U toshdan mehnat qilib xohlasa nonni yasashi mumkin. Shu ma'noda berilganda bu savol. Xullas do'stlar, endi nima? Kim nechta savolga to'g'ri javob bera oldi? Xolisona yozamiz hozir shu yerga. Kim nechta savolga to'g'ri javob bera oldi? Kimni kallasi ishlarkan, kimniki yo'q. Men sizni o'qimayapsiz. Men boshida yozdim, o'qimadingizmi? Nima siz o'qimayapsiz? Fayzinso Halilova. Men o'qidim sizni. Shafyor. Poliz vatanidan tetish temirlar. Men aytdim, o'qimadingiz. Uzr, uzr do'stlar, kimnikini o'qiy olmagan bo'lsam, uzr. To'g'ri javob bergan bo'lsanglar, o'zingiz uchun bu to'g'ri javob. Yana savol bering, ikkita, ikkita. Xo'p. Yana savollarga o'tishga harakat qilamiz. Davom ettiramiz. Karela. Tasavvur qilamiz. Sizni oldingizda bolakay uxlayapti. U uxlayotgan o'rnini bo'shatsa ham, siz uning joyida uxlay olmaysiz. U qaysi joyda uxlayapti? Kim topadi shuni? 88 savolga javob berdim. 8mi, 88mi? O'zi 14 ta javob savol berildi. Men 0. Ismoil 0 ta savolga javob beribdi. Ya'ni u men savolga javob bera olmayapti. Sizga efirlarimizga kirib, savol-javoblarda qatnashishni maslahat beraman. Bu miyani charxlashga yordam beradi. Biroz muammolarni unutishga yordam beradi. Nima deydi? Xullas, miya uchun ozuqa savol-javob. Beshik, beshikda, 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 beshik, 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 uyda, beshikda. Yo'q. Chaqaloq demadim, bolakay dedim. U bola taxminan 8 yo 7 yoshda 8 yo 7 yoshdagi bolakay uxlayapti. U uxlayotgan o'rnini bo'shatsa ham, siz uning joyida uxlay olmaysiz. U qaysi joyda uxlayapti? Beshikda, tushida, onasini qo'ynida. Shohruxbek topdi mana. Shohruxbek topdi. Keyin menimcha hech kim topolmadi. Xullas, u bola o'sha odamni bag'rida uxlayapti. Ya'ni onasi bo'lsa, shu onasini bag'rida uxlab o'tiribdi. Kravatda beshik, ona beshik. Karela. Shunaqa bir davlatda farroshlar uchun supurgi olinar ekanda, o'sha supurgini yarmi kesib tashab, kichikroq qilib qisqartirib berilar ekan farroshlarga. Aynan nima uchun shunaqa qilingan? Ozgina kech qoldim javobga. Birinchi men aytdim onasini qo'yinda. Aziza, birinchi siz aytgan bo'lsangiz, demak siz to'g'ri javob aytibsiz. Beshikda, beshikda. Xo'sh, kim topadi hozirgi savolga javobini? Bo'yiga moslab. Yo'q.
bo'yiga moslatmas. Lattami yo'q. Qaytib ayting. Xo'p, boshqatdan aytaman. Qaysidir bir mamlakatda farroshlar uchun supurgilar olinarkan, uzun supurgilar olinarkanda uni yarmidan qisqartirib berishar ekan farroshlar farroshlarga. Nima uchun shunaqa qilishgan? Suyanib gap sotmaslik uchun. Sardor topdi mana. Sardor topdi, gap yo'q. Suyanib gap sotmasliklar uchun, ya'ni farroshlar o'sha supurgiga suyanib qolib, gap sotmaslik uchun uni yarmidan kesib berishar ekan. Aynan shuning uchun Sardorbekka shapaloqlar, tabriklaymiz. Kallasi zo'r ishlar ekan Sardorbekni. Karele, keyingi savol. Agar sizda bo'lsa, uni baham ko'rishni xohlaysiz. Agar baham ko'rgan bo'lsangiz, endi u sizda yo'q. Bu nima? Aka qayerliksiz? Xorazmdanmi? Oson bo'lishi uchun. Yok, yok, yok. Dostlar, efirga yangi kirganlar, eski kirganlar, efirni tomosha qilib o'tirganlar, like bosib qo'yamiz dostlar, like. Ekran sinib ketguncha bosamiz like'ni. Mazak bosamiz like'ni. Pul mana. Yegulik. Sir. Toppa to'g'ri Shohruxbek yana topdi. Shohruxbek bugun juda aktiv. Malades. Shohruxbekka sir, ya'ni agar u sizda bo'lsa, uni baham ko'rishni xohlaysiz. Agar baham ko'rgan bo'lsangiz, demak u sizda yo'q. Bu narsa sir edi do'stlar. Qatidan men g'urlanman Urganchdan. Savolni qaytarib turinglar. Yo'q. Xo'p, oson bo'lish uchun. Fikr g'oya, mehr. Xo'p, keyingi savolga o'tamiz. Karela. Agar bermagan bo'lsangiz, uni ushlab tura olmaysiz. Bu nima? Agar bermagan bo'lsangiz, uni ushlab tura olmaysiz. Bu nima? Do'stlar. Xo'sh, kim topadi? Kim topadi? Pul yo'q, mehr yo'q. Necha yoshdasiz? 23 yoshdaman. Mehr, mehr, mehr. Salom, va alaykum assalom, Doston Safarov. Mehr, sir. Sir emas. Qarz. Mehr, duh. Bad boy, duh debdi. Gap, gap, salom. Va alaykum assalom, Doston. Qizlani, gap, qarz, omonat, gap. Men yakka bog'lan, sevgi, gap, qarz. Yo'q. Savolni boshqatdan o'qiyman. Agar bermagan bo'lsangiz, uni ushlab tura olmaysiz. Nima bu? Baxt, so'z, qarz, so'z, aql. Faqat shu bitta narsani yozmayapsizlar. To'g'ri javobni. Qolgan hammasini yozib chiqdinglar. Xo'sh, xo'sh. Mehr, baxt, ishonch. Nima, nima? Xo'p, nima yozamiz? Xo'sh. Ishonch, omad. Yo'q. Tuyg'u, ishonch, yo'q. Shunday aytvorgim kelyapti to'g'ri javobni. Karela, biz kimga nima beramiz? Ko'pincha. Bosh harfi V. Vada toppa labs men sen Ismoil topdi keyin. Vada ya'ni labs. Agar bergan bermagan bo'lsangiz, uni ushlab tura olmaysiz. Bu nima? Bu vada. Xo'sh, do'stlar. Shuning bilan efirga yangi kirganlarga aytadigan gapim, like bosib qo'yamiz va Telegram kanalimizga obuna bo'lish esdan chiqmasin do'stlar. Telegram kanalga obuna bo'lish uchun shundoq mana shu videoni opisaniyasidan kirib qarasanglar, shu yerda Telegram kanalini manzil yozib qo'yganman. Yoki bo'lmasa efir qopmagan bo'lsa ana joyga tushdi. Yoki bo'lmasa Telegramga kirib bilmas, bilar deb qidirsanglar, YouTube kanal Telegram kanalimizning manzili kelib chiqadi. Shu yerdan Telegram kanalga obuna bo'lib qo'yishingiz mumkin. Men telefonim sindi. Xo'p, Sarvar, yangi telefon mandan va
Bilmez bilerde yenge telefon sizge like basıp ekranı singen bose. Men ham topgandim. Hasan Jalilov topgan bo'lsangiz o'zingiz uchun, ya'ni miyangizni charxlanish uchun, charxlanishi uchun topdingiz. Rahmat sizga, maza qilib ishlaysiz. Ozgina ishlab turish kerak. Bermasa uni ushlab qola olmaysiz. Nima o'zi? Bitta savol ayting, yurak sevgi. Yana qachon efir qilasiz, Sardor? Xudo xohlasa tez kunlarda efir qilamiz yana. Faqat shu kanalni qo'ng'iroqchasini yoqib qo'yinglar. Shunda efir qilgan payti sizlarga zvonok boradi, qo'ng'iroqcha boradi. Bemalol kirib tomosha qilishingiz mumkin. Bilmas bilar, shunday qilaylikmi? Xilola, yo'q. Telegramga kirasiz. Harigi tepada poisk joyi bor, u lupani rasmi turadi. Shu yerga bosib, bilmas bilar deb yozsangiz, Telegram kanalni kanal chiqib keladi. Logotipidan tanib olishingiz mumkin. Конечно, omad obuna bo'lamiz og'a. Omad tilayman. Rahmat. Sog'di yona. Rahmat. Va'da. Kutamiz efiringizni. Xo'p. So'nggi savolni beraman. Buni javobini kommentariyaga yozib qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Efir tugagan bo'lsa ham. Qaysi yili faqat bir kun davom etadi? Fakat bir gün devam etedi. Assalamu alaikum, yana kaçın canlı efir kılarsınız? Ve aleyküm assalam, tez günlerde kılarsınız. Ağa çalışmayın, yolu versen ben kılış gerek. Aldı aşırı için ülkem çakalak hiç. Ben iltimas ait varayım. Çakalak yığılı verse onu doktora göstüş gerek, doğrusu. Doğrusu onu doktor geç. Doktora göstüş gerek. Aleyküm siz, Ekber. Horazm'dan 4 abone açıp var mı? 400'den ziyot. YouTube koygan psikologlar rastan hayat ucun. Ha, elbette dostlar. Cevabını top koyduyla. Cevabı yangi yıl günü bir gün devam etedi. Top patoru. Bunu ben komentariye yazdırmak çıydım. Video ve sıfakalıp. Lekin cevabını top koyduyla. Xo'sh, uxlanglar bo'ldi. Xo'p. Xo'p, do'stlar, uxlaymiz. O'sha gaplar, like bosish, kommentariya yozish, obuna bo'lish, qo'ng'iroqchani bosib qo'yish, Telegram kanalga obuna bo'lish. Videolar chiqsa, poddershka qilib like bosib turamiz, do'stlar. Keyingi efirlarda ko'rishguncha, xayr. Kayfiyatni zo'r qilib yashaylar. Xayr, do'stlar.